Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum, hurmatli qarindoshlar. Bugun qalb amallari haqida to'xtalamiz. Amallar aslida ikki turli bo'ladi. Biri qalb bilan qiladigan amallar, yana biri badan bilan qiladigan amallar. Qalb bilan qiladigan amallar qalb amallari deb ataladi. Qalb amallari ixlos, yaxshi niyat, Allah'ını suyish, Allah'tan qo'rqish va uningdan umidvor bo'lish, Allohga ishonch qilish, shukr qilish va sabrchan bo'lish. Bularning hammasi qalb bilan qilingan amallar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qiyomat kuni hisob maydonidagi nihoyat qattiq issiqda Ərshining soyasida soyidaydigan 7 kishini bayon qilgan. Ular adolatlik ish boshqaruvchi, ibodat ichida o'sgan yosh, qalbi masjidlarga bog'langan odam, Alloh uchun bir-birini yaxshi ko'rgan 2 kishi, husni jamoli va mansibi bilan zinoga chaqirgan ayolni rad qilgan odam, xayr ihson va sadaqani yushurun bergan, hatto o'ng qo'li bilan berganni so'l qo'li bilmaydigan odam, xilvatda Allohni yod etib yosh to'kkan odam. Bularning ichida mushu 7 turli kishining ichida qalb amallari bilan Alloh taolaning ashu katta ne'matiga erishganlar 5 kishi. Ya'ni qalbi masjidlarga bog'langan. Qalbining masjidlarga bog'lanishi, ya'ni masjidlarni yaxshi ko'rish, masjidlarni yasash, masjidlarga yordam qilish va masjidlarga berish. Bu qalbdagi ish, qalbdan boshlanadi. Bu qalbning amali. İkincisi, Allah uchun bir-birini yaxshi ko'rish. Allah uchun bir-birini yaxshi ko'rgan, Allah uchun do'st bo'lgan va Allah uchun ayrilgan kishilar. Bu qalb bilan bo'lgan ish. Üçüncüsü, husni jamoli va mansibi bor, shundoq chiroyli, shundoq boy, shundoq mansablik bir ayol zina qilishga chaqirsa, yo'q, men Allohdan qo'rqaman deb uni rad qilgan odam. Bu qalbdagi Alloh qo'rqinchisidan kelgan ish. To'rtinchisi, xayr, ihson va sadaqani naydi yushurun qiladigan, hatto o'ng qo'li berganni so'l qo'li bermaydigan odam. So'l qo'li bilmaydigan odam. Mana bu ixlosning ifodasi. Bu qalbda bo'ladi. Uning 5-inchisi xilvatda, ya'ni odam yo'q yerda yolg'iz turib Allohni yod etib yosh to'kkan odam. Ya'ni qiyomat kuni shunda qattiq issiqda arshning soyasida soyidadiganlarning shu 7 kishining 5i qalb amallari sababli shunga erishadigan kishilar. Qalb amallari ana shunda katta va ulug'. Qalb imonning o'rni, ibodatlarning asosi. Qalb qo'mondan, boshqa a'zolar askar. Qalb salohiyatli durust bo'lsa, boshqa a'zolarning amallari durust bo'ladi. Agar qalb durust bo'lmasa, ixlos joyida bo'lmasa, amal ibodatlarning foydasi bo'lmaydi. Endi badanning amallari deganimiz namoz o'qish, ro'za tutish, zakot berish, haj qilish, jihad qilish deganga o'xshash badanning harakati bilan qilinadigan amallar. Mushu amallar shu qalb durust bo'lmasa, niyat durust bo'lmasa, bu amallarningki tan tarbiya harakatidan hech qanday farqi qolmaydi. Mu'minlarning jannatlardagi darajalari ularning qalb amallarining darajasiga qarab bo'ladi. Ba'zi kishilar yuqori jannatlarga, hatto Firdavs jannatlariga erishadi. Bu ularning qalb amallarining kattaligiga qarab belgilanadi.
Hazreti Abu Bakr radhiyallohu anhu payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan qolsa, islom ummati ichida eng ulug', eng martabali zot. U kishini shundoq martabali qilgan narsa uning qalbidagi chin iymon va payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga bo'lgan muhabbati, sevgisi va ishonchisi. Chunki hamma payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni inkor qilganda birinchi bo'lib uni qo'llagan. Eng oxirgacha Rasulullohning da'vatini qo'llagan zot. Hatto Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Abu Bakrning iymonini tarozining bir tarafiga qo'ysa, yana bir tarafiga butun ummatning iymonini qo'ysa, Abu Bakrning iymoni yana besib ketdi degan. Qalb amallari ashundoq ulug'. Bir kuni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam masjidda o'tirganda sahobalar bilan paranglashib o'tirdi. U deydi: "Hozir sizlarga jannat ahlidan bo'lgan bir kishi kirdi" deydi. Sahobalar qanday kishidir deb qarasa, bir kishi keldi. Tarda kelgan, taratning suvlari saqildan temib turgan, kirib u odam 2 rakat namoz o'qidi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shu odamni ko'rsatdi. "Mush odam ahli jannatdan bo'ldi" dedi. Degandan keyin ikkinchi kunmi yana Rasululloh o'tirdi. "Sizlarga jannat ahlidan bo'lgan bir kishi kirdi" dedi. Yana shu kishi ayni shaklda shunday kirdi. Uchinchi kunmi yana shunday bo'ldi. Bo'lgandan keyin Abdullah ibn Amr radhiyallohu anhu mush odamning amalini bir o'qib baqay. Qandoq bo'lib bu jannat ahli deb Rasulullohga bishorat berildi. Ya'ni jannatga kiradiganligi rasmiy garantiyalashidi. Qanday bo'lib shunday bo'ldi deb bu odam masjiddan chiqqandan keyin oqisdan bordi. Berib, "Men dadam bilan xapolashib qolgandim. Sizga 3 kun mehmon bo'lsam bo'lamdi" degan keyin, "Ha, bo'ldi, keling" dedi. U odam 3 kun shu kishining uyida mehmon bo'ldi. Bütün amal ibodatlarga diqqat qildi, shuni kuzatdi. Ya'ni qanday amal bilan mushu yaxshi bishoratga erishdi, ya'ni jannatning garantisini oldi bu odam deb shuniga diqqat qildi. Qarasa, u namozni bakchiq o'qimaydi. Endi sadi qo'pab tahajjud namozi o'qiydi, 2 rakat yo 4 rakat. Normal duo qiladi, unga mechitga chiqadi, kiradi. Qolgan amal ibodatlari boshqa odamlarning qilganiga o'xshash normal. Yani normal yaşavatdı. 3 kungacha shundoq. Hech qanday bir alohida bir o'zgarishni ko'rmaydi. Yani har qanday bir musulmonda bo'ladigan ishni ko'radi, ammo uning alohida, yani boshqalarda yo'q bir ishni ko'rmaydi-da. Ko'rmaydi, 3 kun to'shidi. 3 kun to'shgandan keyin endi men qaytay deb chiqib, men aslida dadam bilan ranjishim qolmagan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sizni jannat ahlidan bo'ldi deganda, shunga bu qandoq amal bilan jannat ahli bo'lgandi bu odam deb shu sizni kuzatgili kelgandim. Qarasam, sizni bizga o'xshashgan. Yani bizden ortiq amalingizni ko'rmadan men hamda bilmadim deb mangan ekan. Men shu amalim shu, sizlarga o'xshash normal. Boshqa mening alohida bir amalim yo'q deb to'xtab turing ras. Men hech qanday bir musulmonga qilcha hasad qilmayman. Hech qanday bir musulmonga dushmanlik qilmayman, adovat saqlamayman. Har qanday bir musulmonga yaxshilik tilayman. Oqshimi yotganda ashu qalbim ash hasaddan, dushmanlikdan, o'chmanlikdan xoli bo'lgan holda yotaman. Deganligin ha, shukanda. Mushu amalingiz orqali Alloh taolo sizni jannat ahli qatoridan qildi. Bizlar haqqasimiz tirishib yetilmagan bir daraja ekan bu dedi. Demak, qalbning sog'lomligi nihoyat muhim. Qalbning sog'lomligi degani buzuq e'tiqodlardan, xurofotlardan xoli bo'lish, uning kishilarga hasad qilishdan, dushmanlik qilishdan, yomonlik qilishdan xoli bo'lish, ya'ni har qanday kishiga, bular bu musulmonlarga yaxshilik tilash. Hasad shundoq yomon narsaki, u o'z o'zini ko'ydirdi. Hasad qilg'uchi azoblanib yurdi hamisha. Bu hasad shundoq og'ir jinoyatga, bu hasad tunji qatim osmonda yuz bergan. Alloh taolo bütün malaikalarni Odam alayhisolamga hurmat sajdasi qilishga
buyurganda iblis men degan bu o'tdan yaratilgan, odam degan tuproqdan yaratilgan tursa, nimishqa bu farishtalarni Alloh menga sajda qilishga buyurmay, shu tuproqdan biz dassaydigan, shu to'pidan yaratilgan bir insonga, bir odamga sajda qilishga buyuruydi deb, shu chog'da hasad qilib Allohning amridan bosh tortganlik uchun ta qiyomatgacha Allohning va butun musulmonlarning, hatto butun insoniyatning la'nat o'qishiga loyiq bo'lgan. İkinci, yeryüzüdeki birinci qatillik cinayeti yani hasad sebeplik bo'lgan. Adem Aleyhisselam'ın ballarının içinde Qabil ve Habil degan iki oğul bulup, ikkilisi Allah yolda nazir kıldı, yani sadaka kıldı, nazir kıldı. O zamanlarda nazir kılsa, attığan nəsini açıp qap koydigan taqqa, qubul bolsa asmandan bir ot kelip onu köydürüp atadigan. O qubul bo'lganligini biladigan. Agar o't köydamasa qubul bo'lmaganlik ekan. Qabil ziroat teridi ekan, dehqon ekan. Habil qo'y vaqidi ekan. Habil yaxshi bir qo'chqani, o'zi yaxshi ko'rgan bir qo'chqani Alloh yo'lida deb chiqib qolib ketgan taqqa. Açıp qo'yib qo'ygan ekan, uni bir o't kelib ko'ydirib atgan. Shuning bilan uning nazrisining qubul bo'lganligini bilgan. Habil bo'lsa, ziroatning eng nacharlarini chiqib qolib ketgan, qolib qo'ygan, uni o'tmi ko'ydirib atmayotgan. Shuning bilan kelib, uniga hasad qilib, Qabil Habilni o'ldirib atdi. Nimishqi seninki qubul bo'lib, mening qubul bo'lmaydi deb. Bu Habilning hech qanday gunohi yo'q uningda. Qubul qilguvchi Alloh. Ammo Alloh qubul qilmasa, seninki qubul bo'lib, mening nimish qubul bo'lmaydi deb onu o'tirib atdi. Hasad degan oshundoq narsa-da. Bir podshohning ikki veziri bor ekan, bir-biriga noyatbek hasad qilishgan. Shundoq hasad qilishgan ikkisi. Podshoh buni bilib qolib, bir kuni ikkisini akilib, men ismini yarashtirib qo'yay. Ismini yaxshi qilib qo'yay aranglarni. Mishada o'tirib hozir ikkingizning birsinglar o'zi uchun nimani talab qilsa, qarshi tarafga shuning ikki hassasini beray degan. Ya'ni o'ng qo'l vazirim. Agar mendan 1000 dirham talab qilsangiz, sol qo'l vazirim sizga 2000 dirham berman degandikin. U jim turib ketib o'ng qo'l vazir debdi. Podshohim, mening o'sha bir ko'zimni kesib evaslar, qo'yasizlar degan. Ya'ni bana bir ko'zni qo'yasa, ani ikki ko'zni qo'yatmoqchi. Çünkü ani ikki ko'zning qo'yilib ketishi, ikki ko'zninki yo'q bo'lishi badaliga o'zining bir ko'zni pido qilmoqchi. Hasad qo'y shunday qildi. Badal to'lab bo'lsa-mu hasad qildi. Bir amo ekan, uningga debdi. Sizning ko'zingiz echilsa yaxshimi yoki butun insonlarning ko'zi sizdek endi amo ko'r bo'lib kelsa yaxshimi degandikin. Bütün insonlarning ko'zi ko'r bo'lib kelsin deydigan. Hasad ashundoq narsa-da. Menda bo'lmaganiga boshqalardan bo'lmasin. Endi hasad uch turli bo'ldi. Biri, masalan, boshqa birida bo'lgan, boshqa biriga Alloh taolo bergan boylik, ne'mat, xushallik, go'zallik, baxt, saodat, ashuni menda shu bo'lsa ekan, Alloh ashunga bergandek menga bersa ekan deb uni tilisa, uning ziyni yo'q. Tilisi bo'ladi, yaxshi ish hamda. Ammo uning yomon tarafi oningda bo'g'ichi menda bo'lsa bo'lib ekan. Nimishqa uningda bo'lib menda bo'lmaydi? Menda bo'lsa ekan deb oningdagi yo'q bo'lishni tilash, mana bu so'kilgan hasad. Uning eng vahshisi bor. Eng vahshisi qolsa desa, uningda bo'lib menda bo'lmagan ekan, uningda bo'lmasa ekan. Hamda birinci yamini uningda bo'g'ichi menda bo'lsa ekan. Eng yamini menda bo'lmaganiga uningda bo'lmasa ekan. Uningda bo'lmasa ekan deyishdi. Ashundoq yomon narsa bu hasad deganda, hasad qilguvchi bak bearomlikda yashaydi. Ammo qalbi hasaddan xoli bo'lgan odam nihoyat rohat yashaydi. Tan salomatligim yaxshi bo'ladi. Ko'ngli aram bo'ldi, xotirjam bo'ldi. Hasad qilguvchi aslida Alloh taolaning taqsimotiga qarshi chiqqan odam. Allohga qarshi chiqqan odam bo'ldi. Chunki u deydiki, Alloh taolo nimishqa uningga berib, menga bermaydi deb qarshi chiqqanligi. Alloh taolaning hikmatidan biz
So'ralmaymiz, nima ish qanday bo'ldi deb so'ralmaymiz. Alloh xohlagan kishiga beradi, xohlagan kishiga bermaydi. Xohlagan kishiga oz beradi, xohlagan kishiga ko'p beradi. U Allohning o'zining xohishi. Berish Allohning qo'lidagi ish. Ne'mat Allohning, bizning emas. Masalan, bizning butun badanimiz, butun a'zolarimiz, hamma narsamiz, hatto rizqimiz hammasi Alloh taolo tarafidan berilyotidi. Biz bunga hech qanday pul to'lab qo'ymadik bunga. Oldin pul ötümedik, hech qanday bir narsa to'lamadik. Ammo Alloh taolo beryotidi. Anda bo'lgandan bu bizning haqqimiz yo'q Allohda. Nima ish qilsan, uningga bersan, mening haqqimni uningga olib bersan, menga bermaysan deyotgan bizning haqqimiz yo'q. Chunki Alloh o'zinikini beryotidi. Xohlaganga beradi, xohlaganga bermaydi. Uni qarshi chiqishga bo'lmaydi hamda. Shukr qilish kerak. Shukr minnatdorlik tuyg'usi baxt saodatniki kapolati. İnsan minnettarlık duygusu bilen yaşasa, o hamisha baxtlik, xushal yaşaydı. Ama minnettarlık duygusu bulmay, mening haqqimda, haqqimni oladdim deb yaşagan adam azap içinde yaşaydı. Bir adam bakan, bir kambag'alga her ayda 200 dirhem yardım qilgan. Her ayda 200 dirhem yardım qilgan. Bir qancha yildan keyin 100 dirhemga tushib ketdi. 100 dirhemga tushib ketdi. Yana bir qancha yildan keyin 500 dirhemga tushib ketdi. Yardım. To'xtagandan keyin uningga yardım og'ichi kishi, yardım bergichiga kelib, "Hey, sen nima qilyapsan? Sen burun 200 ni beratding, keyin 100 ga tushib qoldi." Keyin bu 50'ga, dastlabda 200 ni beritgan, keyin 100 ni beritgan, keyin 50'ga tushib qolgan. Hozir 50'ga tushib qoldi degandan endi qara, men dastlabda yangi uylangan chaqda turmushlarimni yaxshida, bolalarim ushaqda, o chaqda iqtisodim xili yetadi. Keyin bolalarim maktabga o'qiyotgan bo'ldi, maktabning chiqimlari bo'ldi. Shuning bilan sana beritgan pulni 100 ga tushirdim. Keyin bolalarim universitetiga chiqib, universitetning chiqim jiqroq bo'lgan, unda ularga sana beritgan pulni 500 ga 50 ga tushirdim. Ammo shunda bo'lib qoldi degandan keyin o kelib, "Hey, sen mening haqqimni sening bolalaringga beritgan nima haqqing bor? Mening haqqimni sen nima ishga bolalaringga berasan?" deb uni urishdi. Yani o minnettarlık duygusu bilan yaşagan adam emas. Erişim kerak deb yaşagan adam. Onun hech qanday haqqi yo'q. Bermisin, bermaydi onunga. Faqat yardım süpetide bir vatatdi. Keyin ozlashib qolgandan keyin uni yomon ko'rib qoldi. İnsanlar ashula insonlar bor. Masalan, berib tursa, uni yaxshi ko'rdi. Agar u oz bir tomolab qolsa yoki bermasa, uning dushmaniga aylanadi. U burun qilgan yaxshilikni hammani unutib ketadi. Mushunday insonlar bor. Xuddi aş boyni ko'rsa, kuchuklanib ketadigan, xushomat qiladigan, odatdagi odamni ko'rsa, mutakabbirlashadigan, ashunday odamlar har xil tabiqalarda bor. Alloh saqlasin ish qilib. Ya'ni qalbning sog'lomligi hammadan bak muhim. Ya'ni qalbning sog'lomligi hammadan bak muhim va qalbi sog'lom bo'lgan kishi jannatga kirishga kapalat qilgan kishi desa bo'ladi. Alloh taolo hammamizni qalbi sog'lom, yaxshi mu'minlardan qilsin. Amin.